dünyada eng ko'p odam yurak kasalidan o'ladi. 70% o'lim aynan yurak bilan bog'liq. Xo'sh, yurak xuruji nima? Coronary arteries are the blood vessels that supply the heart itself with its own blood supply. When one of those becomes narrowed, a blood clot can form inside that narrowed artery, and that means the blood supply to the heart stops and the heart muscle dies, doesn't receive any oxygen, which is carried around in the blood, and that's when people have the heart attack. Kislorod kelmasa yurak mushaklari ishdan chiqadi. Yurak mushaklari esa qayta tirilmaydi. Shu bois erta davolanish muhim. Davolanmasangiz, o'lim ehtimoli har soatda 10% ga oshadi. Jon tomirdagi quyqa yillar bo'yi ko'payib, yurak xurujiga olib keladi. Yog'li quyqa nima yeyish va hayot tarziga bog'liq. Quyqa har kimda paydo bo'lishi mumkin. Irsiy sabablar ham bor. Yog'li quyqa tomirda tiqilib qolsa, yurak tezda xuruj qiladi. Bu quyqa yurakni qachon ishdan chiqaradi, hech qachon aytolmaysiz. Yurak xuruji nafaqat keksalarda, hatto yoshlarda ham uchrashi mumkin. If somebody says I've got pain in my chest or I feel very dizzy or very sick, always call for an ambulance. The longer it takes them to get to hospital and to have emergency treatment, the more of the heart muscle that that blood vessel was supplying dies off. Sog'lom ovqatlanish va jismoniy mashq yurak xurujini kamaytiradi.